Assalamu alaykum, hurmatli prezident. Assalomu alaykum. Aziz qizim Aslixon, tavushlaringizni eshitganimdan xursandman. Va'dangizga vafodor bo'lib qilgan hamma harakatlaringiz, paralimpiya o'yinlarida terma jamoamizni birinchi oltin medali olib kelganingiz bilan chin qalbimdan, o'zim nomidan, xalqim nomidan tabriklayman. Rahmat. Bajarsangiz bu mashaqqatli mehnatingiz, qizim jahon chempionatida tilla olganingizda juda katta manda ishonch paydo bo'lganidi va bu umidlarimni oqlaganingiz uchun sizga ham katta rahmat. Butun xalqimizning kayfiyatini, jonajon vatanimizni, millat obro'sini, vatan g'ururini ko'tarib chiqqaningiz bu katta biz uchun yutuq. Sevimli qizlarim nimaga qodirligini dunyoga namoyish etdingiz. Men yana bir marta tabriklab, otangizga, Ubaydullakaga ham rahmat demoqchiman. Yurtdosh bo'lib turgan ukam Abduvohidjonga ham katta rahmat. Hamma murabbiylariga rahmat. Umuman mani ishonchimni oqlab jonajon vatanimizda paralimpiyada o'yinlarda birinchi qizim oltin olgani bu bizga g'urur bag'ishlaydi, iftixor bag'ishlaydi. Tabriklayman qizim iloyim. Yangi yutuqlar hali xudo xohlasa oldinda. Rahmat hurmatli prezident. Shu kecha musobaqaga ketgunimcha sizga bergan va'dam O'zbekiston bayrog'ini balandga ko'tarish juda ham katta niyat bilan, maqsad bilan chiqqandim stadionga. Musobaqada hech qaysi urinishni boshqa davlatga bermadik. Sizga bergan va'damni bajarib, O'zbekiston bayrog'ini birinchida ko'tarishga muvaffaq bo'ldik. Hurmatli prezident, bunga orqasida hammasi sizni bizga berayotgan e'tiboringiz, g'amxo'rligingiz, mehribonchiligingiz deb bilaman. Siz bizni hayotimizga juda ham katta yaxshi o'zgarishlar kiritgan insonsiz. Hurmatli prezident, yana shuni aytib o'tishim kerakki, sizni bizga bo'layotgan mehringiz, 3 yil davomida bizga qaratgan e'tiboringizni hammasini his qilib kelyapmiz. Sizga juda ham katta rahmat. Xudo xohlasa yana bundan ham yaxshi harakat qilishga va'da beraman. Katta rahmat. Mana shu katta yutuqlaringiz sportchilarimizga ham g'urur, iftixor bag'ishlab, O'zbekiston komandasi butun paralimpiyachilari hozir 8-chi o'rin egallagani bizga g'urur, iftixor bag'ishlaydi albatta. Toshkentda ko'rishguncha xayr, sog'omon bo'ling. Bir og'iz otangizni ham agar telefonda qizim bersangiz rahmat. Xo'p bo'ladi, rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Vaziyatga salom alaykum. Mavlayman, xuddi mani baxtim mana shu farzandimni kamolini ko'rib xursand bo'lganimda siz bilan onalarimni eng katta baxt kichkina o'g'lingiz bilan birga yonlarida turib bayrog'imizni, mustaqilligimizga mana shunday tuhfa berganlaring uchun va mana shunday jasur, matonatli, mard, qahramon qiz tarbiya qilgan uchun man minnatdorchilik bildirmoqchiman. Rahmat, hurmatli prezident. Rahmat. Men juda xursandman. Qizimda Asilaxonni yonida yelkadosh bo'lib turishga sharaf-sharaf yaratganingizdan juda mamnunmiz. Biz oilamiz bilan hammamiz sizga minnatdorchilik bildiramiz. Katta rahmat, hurmatli prezident. Doim yaxshi kunlarimiz ko'p bo'lsin. Yurtimizga ko'z tegmasin. Mana shunda farzandlarimizni tarbiya qilganlaringiz uchun oilangiz bilan birga yelkadosh bo'lib turganlaring men ko'rib juda xursand bo'ldim. Borganingiz uchun rahmat. Qizimni yonida turganlaringiz menga juda g'urur bag'ishladi va kerak bo'lsa boshqa davlatlarga ham bu rahmat, hurmatli prezident. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Assalomu alaykum, Qudratullaxon, baland yarim tunda yadro uloqtirish bo'yicha bahslarda O'zbekistonga ikkinchi oltin medal olib kelganing uchun senga katta rahmat demoqchiman. O'zim nomidan, xalqimiz nomidan seni baland tabriklamoqchiman. Tunislik tajribali raqibing bilan juda murosasiz kechgan bahsda irodali g'alaba qozonganing eng oxirgi urinishingda 1 metr uzoq tashlagandan keyin oltin medal naqd qildi deb xalqimizga quvonch baxt keltirganing uchun men sendan minnatdorman bo'laman. Rahmat, hurmatli prezident. Men ham o'zim juda ham havas qilgandim olimpiada chempionlari bilan to'g'ridan to'g'ri muloqot qilganingizda shunday havas qilib yurtimiz bayroqlarini ko'klarga ko'tarish yuragimga tugib qo'ygandim. Mana shu orzularimga erishdim. Bu orzularga erishishimizga sizni hissingiz juda ham katta biz uchun, hurmatli prezident. Yurtimizni, yangi O'zbekistonimizni 33 yilligiga o'z hissalarimizni qo'shganimizdan juda ham bag'oyatda xursandmiz. Sizga kattadan katta rahmat bizga yaratib berayotgan shart-sharoitlaringizdan. Biz juda ham xursandmiz. Paralimpiada oilasiz, siz juda ham yaxshi ko'radi, hurmatli prezident. Albatta, paralimpiada birinchi marta ishtirok etayapsan. Hali ko'p yutuqlar barchasi oldinda. Bu qiyin, mashaqqatli, lekin sharafli faoliyatingda menga ulkan omadlar tilayman balam. Iloyim, hamma niyatlar amalga oshib, yutuqlaring bardavom bo'lishini tilayman va yana bir marta sizlar bilan safdosh bo'lib borgan butun paralimpiya komandaga, hammasiga mandan alangali salom qolgan barcha sovrindor, g'olib farzandlarim ham meni nomimdan, xalqimiz nomidan tabriklab qo'yinglar. Rahmat, hurmatli prezident.